Assalomu alaykum aziz obunachilar. Sog' salomat yuribmisizlar? Mana navbatdagi obyektimizni ham boshladik. Obyektimiz Progressda. Ismoil Progress. Hozir навесning tagining tumbalarini qo'yib yuribmiz. Armatur chiqarib, tagina 2,5 g'altak, 2,5 g'altak beton ketib turibdi buni. Ustuna просто to'rva qo'yib berdik. Plastmas to'rvadan qaziqqa o'ra kirgiziladi. Hali mana planka pishilinadi. Undan keyin qaziqni tagini do'shib, uzr, o'rani tagini do'shamizdan yana shu qaziqqa kirgizamiz. И plankasi uriladi мих bilan, саморез bilan. Shunday holatda qo'yib turibmiz. Ajoyib bo'ladi ekan. Boshqa ustalar ham tavsiya etamiz shuni kuzatishini. 2,5 g'altakdan ketib turibdi. Har birisini 2,5 g'altak. To'rva uzun to'rva shart emas yana. Ustidan 12 santimetrlar qo'ysangizlar ham bo'ladi, 10-12 santimetr. Ishindan kesib qo'yibmiz yana. Yana bu chuqaloq yana. Hozir bitta yon tasha yerlari bor, olib beramiz. Ha, bu yon tarafiga kelsak, bu yon tarafini lenta etib oqshom qo'ydik buni. Mana shunday holatda bo'ldi. Bugungi числоni ham aytib o'tmadik. Bugun числоni 17simi? 17 sentyabr, adashmasam. Числоni yo'lda tushmaydi obunachilar, adashtirmayapsizlar. Bu joyimiz kvadrat emas, ish yerida bir kamtiki bor edi, garaj solingan. Bu yerdan mana ikki o'ra qo'ydik. И do'llab berdik. Bu yerda yana ustalar ishlab turibdi. Hormanglar, ustalar. Ha, yana. Ha. Xudo xohlasa bundan ikki tarafidan ham навес chiqadi o'zini ulanib. Bu bog' tarafi, ham ko'cha taraf. Ko'cha taraf ham shunatib tumbalarni qo'yamiz. Xudo xohlasa videomiz yoqqan bo'lsa bir like bosib, obuna olmaganlar obuna olib qo'yinglar. Kimda kim mana shunday xizmatlar kerak bo'lsa, murojaat qilishlaringiz mumkin. Shunday holatga kelib turibdi bu. Yo'l tarafini ham навес chiqaramiz. Rosa sog' bo'linglar, omon bo'linglar.